Allasiga alishmasman dunyoni. Allasiga alishmasman dunyoni. Ming bitta duodan afzal har so'zi. Devona qilurman dardman daryoni. Bir tomchi yosh ila namlansa ko'zi. Terib qo'ysang barcha shoir deganni she'rlarini baland tog'ning toqiga. 100 mingta Majnun ham nima bo'libdi? Arzimas sochining bitta oqiga. Shirk emas, shirk emas, Allohim kechirsin o'zi. Men faqat onamni tavof qilaman, boshidan egirib ichgan suvimni 100 mingta Zamzamdan afzal bilaman. Bilsamki, tirik mabutku onam, aslida mehridan bunyod bo'libman. Nurdayini pok oppoq Ka'baku onam. Men esa oq Ka'ba izlab yuribman. Rosti gap, dunyoni o't olib ketar. Rosti gap, dunyoni o't olib ketar. Onajonim sog'inib yig'lasam agar, mendayin shoirlar bir tiyinga qimmat. Onajonlarimiz duosin olmasak agar, ilohim, onajonlarimiz omon bo'lsin. Dilbar xo'janamiz 100 yoshlarga yetsin. Ilohim, mana shu Doniyorboy akamiz farzandlari Muhammad Sodiqjon, Muhammad Aminjonlarni, Xudo xohlasa, uylantirish to'ylarida, farzandlarni to'ylarida ham Dilbar xo'janamiz bosh qo'shib bersin, ilohim.